Shunchaki tasavvur qiling. Bugatti Veyron rulidasiz. Top Speed Key orqali motorni qulfdan ochib, uni 400 km/soat tezlikka chiqardingiz. Bu holatda fizika qonunlari butunlay boshqacha ishlaydi. Mashinaga o'rnatilgan maxsus Michelin shinalari bu tezlikdagi dahshatli ishqalanish va bosimga uzog'i bilan 15 daqiqa chiday oladi xolos. 15 daqiqadan so'ng rezina qizib, shunchaki erib, parchalanib ketishi kerak. Endi mantiqiy savol tug'iladi. Nega unda Bugatti muhandislari bu halokatli muammodan umuman xavotir olishmaydi? Milliarderlar 400 tezlikda ballon yorilib ketishidan qanday himoyalangan? Obuna bo'ling, hozir tushuntirib beraman. Buning sababi kulgili va juda oddiy. Hammasini mashinaning ochko'z motori hal qiladi. Veyronning 16 silindrli 1000 ot kuchidan ortiq motori eng yuqori tezlikda shunday dahshatli rejimga o'tadiki, uning barcha nasoslari 100 litrlik to'la benzin bakini atigi 12 daqiqa ichida tubigacha ichib yuboradi. Ya'ni shinalar erib yorilib ketishiga hali 3 daqiqa vaqt borligida mashinaning shunchaki benzini tugab qoladi va o'z-o'zidan sekinlashib xavfsiz to'xtashga majbur bo'ladi. Mashina egalarini halokatdan asrab qoladigan narsa bu superkarning aql bovar qilmas darajada ko'p benzin yeyishi bo'lib chiqdi. Bu muhandislarning shunchaki omadli tasodifimi yoki o'ta aniq yashirin hisob-kitobmi? Bunisi bizga qorong'u.